Dunyoni o'zgartirishga urinma. Kuching yetmaydi. Shunchaki o'zingni o'zgartir va dunyo, ya'ni olam boshqa ranglarda toblanishi boshlaydi. Sen o'zgarsang, olaming ham, dunyoing ham o'zgaradi. Sen qanchalar o'zgarsang, u ham shunchalar o'zgaradi. Salomlar azizlarim, izlanuvchanlarim, topuvchilarim, menga ishonganlarim, ishonchingiz va tanlovingiz uchun rahmat. Bismillah deb darsimizni boshlaymiz. Men Shoaliyeva Parvina Xayrullayevna, 41 yoshdaman. Sharqshunoslik institutining fors filologiyasini bitirganman. Institutni bitirgach bir necha yil kollejda ingliz tili o'qituvchisi, keyinchalik ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari va taqdir taqozosi bilan 10 yil xorijda ishladim. Qochib ketdim to'g'rirog'i. Yosh va tajribasiz edim. Hayotning sinovlariga bardosh bera olmay qochdim. Butun dunyo, butun olam aybdor edi. Faqat men emas. Ishonganlarim hamma sotdi meni. Qalbimni og'ritdi, sindirdi. Ulardan xafa edim, dunyodan, olamdan xafa edim, hatto yaratgandan ham xafa edim. Qochdim. Bir o'zim bilmagan joylarga, bilmagan yurtlarga tavakkal qildim. Qo'rquv yo'q edi, alam, azob, nochorlik hissi shunchalik kuchli ediki, aqlim qochishdan o'zga chorani ko'rmadi, ko'zlarim ko'rmadi boshqa chorani. O'sha vaqtlarda bu to'g'ri yo'l deb o'yladim, lekin keyinchalik tushundimki, o'zingdan qochib hech qayerga bekinolmas ekansan. Baxtni tashqaridan qidirish kerak emas ekan, baxt ichimizda boshlanar ekan. Bizning holatimizdan boshlanar ekan. O'sha xorijda ham muammolar o'sha edi. Hammasi qaytalanurdi. Kelayotgan sinovlar shunchalik bir xil ediki, qaytalanayotgan programmalar meni psixologiyaga olib keldi. Muammolar bu olamda, bu dunyodan emas, hammasi o'zimdanligini tushundim. Kasallik mening hayotga bo'lgan nigohlarimda ekanligini tushundim. Nima uchun, qayerda, aynan qayerda xato qilyapman degan savollar meni qiynashni boshladi. O'z yoshligimdan falsafa va psixologiyaga qiziqardim. Aynan shu hayotiy savollarim, hayotiy saboqlarim meni ruh psixologiyasiga olib keldi. Ruh psixologiyasini 15 yildan beri, sonlar psixologiyasi bilan 5 yildan beri shug'ullanyapman va shug'ullanishda davom etaman inshaalloh. Tabiatan coach va motivatorman va aynan shu talantlarimni, ya'ni super siylarimni mukammallashtirish maqsadida bir nechta kurslarni o'tdim, o'rgandim va to'xtatmayman inshaalloh. O'qigan emas, boshidan kechirgan tabib deya aynan shu loyihani, aynan shu kursni, shu mahsulotni yaratishga qaror qildim. Umid qilamanki, sizga sovg'a qilinayotgan ushbu mahsulotni qadrsizlantirmaysiz, undan unumli foydalanasiz. Ishoning, shu 4 ta dars o'zida ko'p o'zgarasiz. Hayotingiz o'zgaradi, yengillashadi. Baxt va xotirjamlikni esa biz o'zimiz yaratamiz. Bunga qodirmiz. Bizni yaratgan shunga qodir qilib qo'ydi. Faqat ozgina bilim, ixlos va harakat kerak xolos. Demak, hayotni o'yini kursining bitta bobiga asoslanib yaratilgan tana, ong, qalb holati bu fundament, ya'ni baxtli hayotning fundamenti degan mini kursimizga xush keldingiz. Va bu video bizning darsimizning kirish qismi sifatida hayotga nigohlarimizni o'zgartiramiz mavzusida. Aynan hayotga nigohlarimizni o'zgartirish orqali biz hayotni qanchalar o'zgartirishimiz mumkinligi haqida. Inshaalloh xayrlagan sizga-da, menga-da. Iltimos, darslarni iloji boricha o'tirib, diqqat bilan eshiting. Kerak bo'lsa 2-3 marta ko'ring qayta. Albatta yoningizga bitta qog'oz bilan ruchka oling. Chunki darsimiz savollarga javob berishdan boshlanadi. Savollarga albatta yozma javob berishimiz shart. Iltimos, javob berish jarayonida o'zingiz bilan samimiy bo'ling. Va aslida bu yerda to'g'ri va noto'g'ri javoblar yo'q. Bu savollar shunchaki sizni hayotga bo'lgan munosabatingizni aniqlashtirib olishga yordam beradi. Kurslarimizning maqsadi sizga leksiya o'qish emas, balki sizni holatingizga diagnoz qo'yib, kasalliklaringizni aniqlab, tashxis qo'yib, ularga davo topish maqsadi. Shuning uchun, agar haqiqatdan ham maqsadingiz hayotingizni o'zgartirish bo'lsa, meni so'raganlarim bajaring iltimos. Videoni pauzaga qo'yib, berilgan savollarga birma-bir qisqa qilib ko'p o'ylamang. Shunchaki birinchi kelgan javobni bering. Chunki birinchi kelgan javob qalbga bo'ladi. Qolgan variantlar esa u ongga bo'ladi. Chunki biz bilamiz, ongimiz shunchalik tez ishlaydiki, uni sekundda tahlil qilib tashlaydi. Men ongni yoki aqlni inkor qilayotganim yo'q. Shunchaki biz kurs davomida qalb bilan tanlashni va ong bilan erishishni o'rganamiz. Chunki faqat qalbdagina chegara yo'q. Qalbning xohishlarida chegara yo'q. Ongda esa chegaralar juda ko'p. Har qanaqa ramkalar, mumkin emaslar, uyat bo'ladi, odamlar nima deydilar, juda ko'p ongda. O'z imkoniyatlarimizni ongimiz ramkalari bilan chegaralamaylik azizlar. Demak, birinchi savolim, hayot bu nima? Birinchi javob kurash, ikkinchi javob safar, uchinchi javob o'yin, to'rtinchi javob saboq, beshinchi bu sinov. Albatta sababini ham yozing. Nima uchun hayotda kurash bilasiz yoki safar bilasiz? Ikkinchi savolim, yaratgan kim? U qanaqa? U bilan munosabatingiz qanaqa? Unutmang, yaratganni ham qanaqa ko'rsangiz, yaratgan shunaqa toblanadi.
Yaratgani mehribon desa, yaratgan mehribon bo'ladi. Yaratgani g'amxo'r desa, yaratgan g'amxo'r bo'ladi. Yaratgani jazolovchi desa, yaratgan jazolovchi bo'ladi. Shunga bu fikrlarda, bu mavzularda alohida to'xtalib, alohida bu narsani o'ylab ko'ring. Yaratgan siz uchun kim? 3-savol. Yaratganni sevasizmi yo qo'rqasizmi? Nima uchun sevasiz va nimasidan qo'rqasiz? Qarang, bu savollar sizga kulgili tuyulishi mumkin, lekin ishoning, bu savollar bizning fundamentimizni quradi. Bizning hayotga bo'lgan pozitsiyamizni, bizning yo'nalishimizni aniqlab beradigan qarashlar. Bunga alohida ahamiyat berish kerak. Chunki biz tug'ilgach, biz munosabatni dunyo bilan boshlaymiz. Ya'ni dunyo bilan взаимодействовать, ya'ni biz munosabat qurishni boshlaymiz. Xuddi sevishganlardek. Yaratganning 99 ta sifati bor. Bu hammamizga ma'lum, to'g'rimi? Hammamiz bilamiz buni, yaratganning 99 ta sifatini. Ko'rib chiqing va qaysi biri sizga yaqinroq javob yozing. Yaratganni eslaganingizda sizni qanaqa hissiyotlar qamraydi? Aql bilan emas, qalbingiz bilan javob bering. Faqat iltimos, samimiy bo'ling o'zingiz bilan. Yana qaytaraman, bu yerda to'g'ri-noto'g'ri javoblar yo'q. Bu yerda faqat sizni variantingiz bor, mani variantim bor, uni varianti bor, yana kimdir varianti bor, xolos. Va aynan sizni variantingizdan kelib chiqqan holda biz tashxis qo'yishni o'rganamiz, davolash yo'llarini ko'rsatib beramiz. Aynan shu omilni o'zi hayotni shu darajada o'zgartirishi mumkinki, ishoning, faqat boshlanishi. Hammasi hali oldinda. Kursimizning birinchi maqsadi nuqtai nazari, ya'ni hayotga bo'lgan munosabatni aniqlab, hayotga, holatlarga qarashlarni o'zgartirish orqali hayotni shunchalar o'zgartirish mumkinki, yurgan ekanman-da deysiz. Yana qaytaraman, javoblarni yozma bering. Bizning ongimizda shunchalar informatsiya ko'pki, ayniqsa hozirgi zamonda. Undan tashqari yana xotira bor, o'tmish bor. Ikkita qulog'ingizga ziray qilib ilib oling. Bizning fikrimizdagi, bizning ongimizdagi informatsiya faqat yozilgandagina taxlanadi. Yozilgandagina aniq ko'riladi. Haqiqatdan ham hayotingizni o'zgartirish xohlaysizmi? Unda yozing. Erinmang. Men sizga огородga chiqib yer choping deyotganim yo'q. Shunchaki yozing, savollarga javob bering. O'zingiz uchungina, kelajagingiz uchun. Erinmang. Buning hammasi men hayotimni o'zgartiraman degan niyatingizga berilayotgan haq deb biling. O'zi kurs dasturida vazifalar ko'p yozmaymiz. Bizga har kuni bitta narsani qayta-qayta yozish shart emas. Kechirimlar daftari, bilmayman, shukronalik daftari degan narsalar yo'q bizda. Shart emas ularni to'ldirish yoki yozish. Единственный, yagona bizga muhim narsa to'g'ri niyat sodir qilib olib, uni joylab olish ichimizga. Bo'ldi. Barcha berilayotgan savollar yoki maqsadlarimiz yoki niyatlarimizni biz bir marta yozamiz va ularni to'g'ri va xolis tuzib olamiz. Ya'ni biz qo'ygan niyat ham, biz qo'ygan maqsad ham to'g'ri va xolis qilingan bo'lishi kerak. Buning uchun faqat yozishimiz kerak. Faqat yozganimizdagina biz ko'zimiz bilan ko'ramiz, quloqimiz bilan eshitamiz va uni his qilamiz. Va yozilgandagina agar xatolari bo'lsa, uni to'g'rilashga imkoniyat bo'ladi. Ularni to'g'rilash va sozlash qoidalarini ham sizga o'rgataman inshaalloh. O'rtoqlar, ishoning, aslida hammasi osongina, aslida hammasi oddiygina. Faqat ularni sirlarini bilib olib, bunga amal qilsak bas. Menga o'xshaganlarga murojaat qilishingizga ham to'g'ri kelmaydi. Demak, siz xohlaysizmi hayotingizni o'zgartirishni? Charchadingizmi sinovlardan, kurashlardan? Ishoning, hammasining iloji bor. Hammasi to'g'rilash iloji bor. Agar hayot safar bo'lsa, nima kerak bor? Qorong'u ko'chalar bor safarning, mashaqqatli sinovlarning, achchiq saboqlarning, kurashning. Kim bilan kurashasiz? Yaratgan bilanmi yoki shayton bilanmi? Iltimos, hayotni bunchalik qiyinlashtirmaylik. Ilohiy kuchlarga bizning baribir qurbimiz yetmaydi. Yaxshisi shunchaki tanlovni o'zgartiraylik. Hayotni o'z qo'llarimizga olib, o'zimiz quraylik. Hammasini boshidan, yengidan. Shaxsan men uchun hayot bu qiziqarli o'yin. O'zim aylantirdim o'yinga. Qiziqarli o'yin. O'ynashni tanladim. Keling, hozircha shunchaki o'yin sifatida bilaylik. Hozircha o'ynab ko'ring hayotni, shunchaki o'ynab ko'ring. Agar yoqmasa, yana o'zingizni qayta o'sha pozitsiyangizga qaytib olasiz. Kelishdikmi? O'ynaymizmi hayotni? Rozimisiz? Tayyormisiz? Unaqa bo'lsa, keling unda o'yinning qoidalari bilan tanishib olamiz. Kursimizni va hayotni o'ynashni 4 ta asosiy qonuni bor. Bunga qat'iy amal qilish shart. O'zi kurs davomida sizdan ko'p narsa talab qilmayman. Lekin ammo ba'zi qonun qoidalarga rioya qilishga to'g'ri keladi. Chunki bu mening qonunlarim emas, bu yaratganning qonuni. Hayot qoidasi. Bo'ysunmasdan iloji yo'q. Faqatgina sizni foydangiz uchun va xayringiz uchun. Birinchisi shoshilmaslik. Shoshilgan qiz erga olchimas deb bekorga yetishmagan. Shoshqaloqlik bor joyda shayton aralashadi. Shoshqaloqlik bor joyda yaratgan bo'lmaydi. Chunki uni so'zlarini, yaratganning so'zlarini eshitishga, yaratganning ishoralarini ko'rishga vaqt bo'lmaydi. Siz shoshilyapsiz. Siz
ularni ko'rishga, payqashga imkoniyatingiz bo'lmaydi. Iltimos shoshilmang. Tushunmagan joylaringizni qayta ko'ring. Kerak bo'lsa. Hozirgi damni his etib yashang. Natijaga emas, sifatga ahamiyat bering. Siz daraxt ekdingiz, mevasini olishga shoshilmang. Kuzating, ko'ring. Qanaqa bu o'syapti, qanaqa bu unyapti, qanaqa bu katta bo'lyapti, barglar chiqaryapti, shoxlar chiqaryapti. Kuzating. O'sha lahzadan rohatlanishni o'rganing. Xotirjam ofiyat bilan kuting, xotirjam sabr bilan kuting va shundagina eng go'zal mevasini olasiz. Eng go'zal yo'llari bilan o'zimizga vaqt berishni o'rganamiz. Ma'lum bir harakatni ma'lum bir niyatda sodir qildik va o'zimizga vaqt berishni o'rganamiz. Shoshqaloqlik bilan xulosa chiqarib, qilingan ishingizga, qilingan niyatga, qilingan harakatga, qilingan holatga oldindan baho berib qo'yib, o'sha vazifalarni ado etishga berilgan vaqtingizni va harakatingizni xabada qilib qo'ymang. Ikkinchisi, muhimlik bermaslik. Muhimlik bermaslik. Bu holatga alohida e'tibor bering. Juda kutilgan joylardan, juda kutilgan narsalardan eng kam olamiz. Bu hayot qonuni, buni o'zgartira olmaysiz. Sababini men sizga ikkita og'iz gap bilan tushuntirib bera olmayman, chunki bu zanjirli dars. Bu haqida kursda alohida atroflicha tushuntirib beraman. Hozir esa shunchaki gapimga ishoning. Muhimlik berish yo'q. Muhimlikka olib tashlang. Har qanaqa holatdan, har qanday insondan, hatto sevganlaringiz va farzandlaringizdan ham hech kim, hech narsa, hech qachon bizani o'zimizdan muhimroq bo'lishi mumkin emas. Iloji yo'q, aslo. Bunga haqqimiz yo'q. Bu yaratganning qonuni. Kimni qattiq sevsak, yaratgan shu bilan siniydi. Kimdan qattiq nafratlansak, yaratgan shunaqalarni hayotimizda ko'paytirib tashlaydi. O'zingiz ham hayotingizni tahlil qilib ko'ring. Bu holatlarga misollar ko'p topasiz. Qo'ymaydi yaratgan toki nafratlangan narsalarimizni qabul qilishni o'rganmagunimizcha. Muhimlik berilganda bizani barakamizni, bizani xayrimizni qochiradigan emotsiyalarimiz bor. Vah, ehtiyot bo'linglar mana shu emotsiyalardan. Bular juda ham opasniy emotsiyalar. Uchinchisi, taqqoslamaslik, aslo baholamaslik. Voy, bu kurs oldingi o'tgan kursimdan yaxshiroq ekan. Voy, Pari, даже hattoki maqtamoqchi bo'lsangiz ham, даже hattoki siz o'rganayotgan narsa yaxshiroq bo'lsa ham, даже agar hattoki kamroq bo'lsa ham, bilmayman, foydasizroq bo'lsa ham, hech qachon aslo taqqoslamang. Hammamiz bilamiz, o'zimizni ham o'zgalar bilan taqqoslashga haqqimiz yo'q. O'zimizni faqat o'zimizni kechagi versiyamiz bilan taqqoslashga haqqimiz bor, xolos. Bundan boshqa holatlar hammasi bizga zarar yetkazadi. Siz taqqoslagan holatlarda bilasizmi nima sodir bo'ladi? Siz shuncha vaqtingizni, mulkingizni va energiyangizni sarflab o'qigan kitoblaringiz yoki ko'rgan kinoyingiz yoki borgan davlatlaringiz, bilmadim, yoki boshqa joylar yoki kurslar, ularni bir-biri bilan taqqoslaganingizda, u yerdan olgan o'sha davlatlardan yoki o'sha kitobdan yoki o'sha kursdan olgan foydalaringizni hammasini xabada qilasiz. Xayr, yo'qoladi u yerda. Qilgan mehnatingizni qadrsizlantirasiz. 4-si me'yor. Ko'pirtirmaslik, kamaytirmaslik. Me'yori tutishi, muvozanati tutishi eplolmasangiz, yaxshisi sus. Gapirmang. Обычно biz bunga ustamiz. Taqqoslashga ham, tam baholashga ham, muhimlik berishga ham, tam kimgadir muhimlik berib ikkinchi odam yerga tushirishga ham, shoshqaloqlikka ham, hammasiga ustamiz обычно. No, bular bizani eng hayotimizni kemiradigan narsalar, bizani omadimizni, bizani fartimizni kemiradigan narsalar bular. Aslida biz bilamiz, omad ham yo'q narsa. Omadni biz o'zimiz yaratamiz. Qanaqa yaratamiz? Hayotga bo'lgan to'g'ri munosabatimiz bilan, insonlarga bo'lgan to'g'ri munosabatimiz bilan, holatlarga bo'lgan to'g'ri munosabatimiz bilan. U munosabat ichida baholamaslik, me'yorni bilish, taqqoslamaslik, shoshilmaslik. Tamom. Hozir men sizga eng muhimlarini aytib o'tdim. Haqida va boshqa qonun qoidalar haqida kursimizda to'liq ma'lumot olasiz. Hozircha esa vaqtimiz chegaralangan. Shunga sizga eng muhimini aytib o'tdim. Demak, qoidalar bilan tanishib oldik. Barchadan qoidalarga qat'iy rioya qilishingizni so'rayman. Bu faqatgina o'zingizningina foydangiz uchun. Qotgan ishlarimizdan xayr, baraka qochirmaslik uchun. Yashayapmiz. Har kuni qanaqadir harakatlarni qilyapmiz. Qandaydir ilm o'rganyapmiz, bilmayman, insonlar bilan muloqotda bo'lyapmiz, energiya almashtiryapmiz. Iltimos shu qonunlarga harakat qiling, qo'lingizdan kelgancha amal qilishga. Iltimos harakat qiling o'zingizdan xayr bilan barakani qochirmaslikka. Omad bor-ku, omad ana shunday yaraladi. Agar mabodo biron joyda obyektivniy prosta xulosa talab qilinsa, baho berish talab qilinsa, mabodo ularni emotsiyasiz qiling. Emotsiyasiz, sovuqqonlik bilan yuzingizni go'zal tabassum bilan qiling. Tabassumni unutmang azizlar.
Albatta bu ham alohida mavzu. Buni ham o'zini texnikalari bor, buni ham o'zini qoidalari bor, yo'llari bor. Hozircha men sizga shunchaki tabassum haqida eslatib o'taman xolos. Tabassum bu dardlarimizga davo. Ayniqsa tabassum qilayotgan insonning. Albatta hayotga bo'lgan nigohlarimiz bir og'iz so'z bilan yoki bitta sekundda o'zgarib qolmaydi. Chunki aqlimizni tanimizga bizga shu narsalar o'rgatilgan, tarbiyamizga kiritilgan, singdirilgan bu narsa, muhrlangan o'sha qalbimizda, bizani ongimizda bu narsalar muhrlangan. Lekin agar haqiqatdan ham xohish bo'lsa, lekin agar haqiqatdan ham xohlasangiz, любой narsani iloji bor, to'g'rimi? O'zi bundog'ini olsangiz, qalbni ishontirish qiyin emas. Qalb bilan ish osonroq har doim. Bizga qiyinchilik tug'diradigan narsa bu ongimiz. Ongimiz, ong ostimiz bizga xalaqit qiladigan. U har doim qarshilik qiladi, chunki u xohlamaydi, yengillikni xohlamaydi. O'zini komfortni zonasidan chiqishni xohlamaydi. Yangiliklarni yomon ko'radi. U juda ham erinchoq va juda ham qo'rqoq. Bor kuchi bilan qarshilik qiladi. Shayton obrazida shivirlaydi, pichirlaydi quloqlarimizga. Bilmayman, qaytaradi o'sha yo'ldan, qochiradi o'sha yo'ldan, qo'rqitadi, qarshilik qiladi, hattoki tanamizni ham kasal qilib qo'yishga qodir ong. Hop, hayotda o'yin dedik. Endi o'ynaymiz hayotni. Qahramonlaringizni tanlang, ong bilan o'yning, u bilan kelishishni o'rganing, qaysi formatda o'ynashingizni tanlang. Junglada o'ynaysizmi yo domlar ustidami yo kosmosdami? Bu nyuanslarni ham kursimizda o'rgataman. Hozircha esa mavzuga qaytamiz. Hayot o'yinida birinchi qiladigan ishimiz bu qahramonlarimizni aniqlab olish. Hayot o'yinida birinchi qiladigan ishimiz bu qahramonlarni tanlash, bosh rollarni belgilash. Xo'sh, keling aniqlab olaylik. Bu qahramonimizning qanaqa talantlari bor? Qanaqa super silalari bor, ya'ni super kuchlari bor? Yaratgan hammani bir xil yaxshi ko'radi va hammamizga bergan har xil talantlarni, har xil super silalarni. Bizning vazifamiz ularni topish, ya'ni o'zimizni talantimizni, o'zimizni super silamizni topish va ularni rivojlantirib, undan foydalanishni o'rganish. Va qarabsizki, marra bizniki. Ya'ni qahramonimizni kimligini va qanaqaligini, qanaqa kuchlari borligini aniqlab olish bu hayotni, baxtli hayotni fundamenti hisoblanadi. Maqsad o'zingizni, o'zligingizni kim va qandayligini aniq bilib olish. Aslida hammasi oddiygina, aslida hammasi osongina va juda qiziqarli. Biz toki o'zimizni kimligimiz va o'zimizni qanaqaligimizni bilmagunimizcha va olamga, dunyoga bu haqda e'lon qilmagunimizcha o'yin ham yo'q, hayot ham yo'q. Fundament bu o'zlikni, ichki menni topish, aniqlash, tan olish, qabul qilish va kerak bo'lsa uni o'zgartirish, almashtirish va rivojlantirish. Bu darslar sizning muammolaringizga, sizning savollaringizga javob berish maqsadida yaratilmagan. Bu darslar aynan sizning muammolaringiz va savollaringizga o'zingiz javob berishni bilishingiz, o'zingiz javob topishni o'rganishingiz, o'zingiz yechim topishni o'rganishingiz uchun qaratilgan. Ya'ni yaratuvchi bizga tuhfa etgan o'z sifati bor-ku, yaratuvchanlik sifati. O'sha sifatimizni, o'sha yaratgan bizga bergan sifatimizni qo'llagan holda o'z hayotimizni o'zimiz yaratishni boshlaymiz. Xo'sh, siz kimsiz? Yaratgan sizga tuhfa etgan o'sha qimmatli vaqtingizni atrofingizdagi insonlarga, olamga, butun dunyoga shikoyat qilish bilan o'tkazasizmi? Yoki hamma narsani hayotda o'z qo'lingizga olib harakatni boshlaysizmi? Hayotga nigohlarimizni o'zgartiramiz mavzusining 2-qismida ko'rishguncha azizlarim. Yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling va ushbu videoni yaqinlaringizga va sevganlaringizga jo'natib qo'ying. Menga bo'lgan muhabbatingizni esa shu videoga like bosish bilan izhor eting. Sevaman sizni.